salom hammaga <supra> fikrimcha barchamiz ham bir parxez turiga amal qilishimiz kerak men bu parhez turini aqliy parxez deb atayman kundalik odatlarimiz odatda bizni yanada muvaffaqiyatliroq bo'lishga yetaklaydigan bizni soat sayin ilhomlantiradigan odatlar bo'lmog'i lozim men hozir sizga o'rgatadigan hayot formulasi nafaqat menga balki boshqa minglab insonlarga qashshoqlikdan qə milliardlikkacha erishishda katta yordam bergan siz ham muvaffaqiyat qozonishni istasangiz men aytadigan qoidalarga 21 kun davomida to'xtamay rioya qiling shundan so'nggina uning sizga foydasi tegish tegmasligini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz men sizni ishontirib aytishim mumkinki aytadigan qoidalarimga amal qilsangiz 21 kun ichida hayotingizda tushingizga ham kirmagan o'zgarishlar yuz beradi ertadan boshlab biron joyga borishingiz kerak bo'lgan muddatdan 2 soat vaqtliroq uyg'onishni boshlang shuningdek kuningizning ilk soatini o'zingiz uchun fikrlash uchun sarflang bu odatda aqliy faoliyat deyiladi agar har ertalab jismoniy mashq qiladigan bo'lsangiz undan oldin albatta qandaydir aqliy faoliyat bilan band bo'ling ikkinchi qoida televizor ko'rish yoki yangiliklarni eshitishdan oldin 30-40 daqiqa davomida sizga bilim motivatsiya yoki ilhom beradigan biron kitob o'qing mening o'zim ertalablari ilhom ilhombaxsh kitoblar o'qishni va kayfiyatimni sozlab olishni ma'qul ko'raman uchinchi qoida unutmang ertalablari sharbat yoki shunga o'xshagan sog'liqqa foydali ichimlik ichganingiz kabi ilk o'qiydigan ma'lumotlaringiz ham foydali bo'lishi kerak kelajagingiz uchun foydali yoki kunni yaxshi kayfiyatda o'tkazishingizga yordam beradigan yoki hayotingizni baxtli yashash uchun ozuqa bo'ladigan ijobiy fikrlarni o'qish miyangiz uchun nihoyatda foydalidir 4 qoida ertalab kitob o'qib o'rganingizdan so'ng qog'oz va ruchka olib kelajakdagi 10 yoki 15 ta maqsad va orzularingiz ro'yxatini tuzing ularni yozar ekansiz bu bu maqsadlarga allaqachon erishganman deya tasavvur qiling misol uchun men yiliga yuz ming dollar topaman yoki men xushbichim qomatga egaman yoki men bmw mashinasini haydayman yoki men bir necha gektarlik keng hovlida yashayman va hokazo maqsadlarni qog'ozga tushirishingiz mumkin har kuni orzu maqsadlaringiz ro'yxatini qaytadan qog'ozga tushirib chiqing va har kunlik maqsadlar kechagi maqsadlardan farq qilsin bu muvaffaqiyatga erishish uchun juda rol o'ynaydigan omil hisoblanadi mening seminarimda qatnashadigan kishilarning ko'pchiligi mana shu narsaning o'zi ularning maoshlarini ikki barobarga oshirishda va hayotlarini tubdan o'zgartirishda yordam berganligini aytadilar maqsadlaringizni har kuni yangilab yozib borish tasavvurlaringizga sig'maydigan darajada katta foyda keltirishi shubhasiz to'rtinchi qoida har bir kuningizni oldindan rejalashtirib chiqing kelajakdagi orzularingizni yozib bo'lgach shu bugun qilishingiz kerak bo'lgan ishlar ro'yxatini tuzib chiqing qilinishi kerak bo'lgan mashg'ulotlar ro'yxati bitgach ularni qaytadan ko'rib chiqing va bu ishlarni ahamiyati qadr qimmati muhimligi bo'yicha tartiblashtirib chiqing qaysi bir vazifaning muhimroq ekanligini aniqlash uchun men odatda o'zimga agar bittagina ishni qilishga vaqtim bo'lsa qaysi ishni qilgan bo'lardim deya savol beraman ushbu savolning javobi qaysi ish muhim ekanligini aniqlashimga yordam beradi shunday qilib men birinchi bo'lib eng muhim ishni amalga oshiraman odatda ishlarni yengilidan boshlashni istaymiz ammo bu aldamchi xohish uni yengishni o'rganing muhim ishingiz qanchalik og'ir bo'lmasin eng avvalo uni bitirib oling shunda kuningizning eng muhim va asosiy qismi o'tib oldinda faqat yengil ishlar qoladi beshinchi qoida har qanday ishni bajarishdan oldin eng muhim va ahamiyatli vazifani bajarib oling ushbu vazifa to'laqonli ado etilmaguncha xayolingiz boshqa hech narsaga band bo'lmasin kuningizning ilk soatlarini eng asosiy vazifani ado etish uchun sarflasangiz o'zingizga bo'lgan ishonchingiz ortadi energiyangiz yanada ortadi va miyangiz baxt garmonlarini ishlab chiqara boshlaydi kunning keyingi qismlarida samaradorligingiz oshishi ham kafolatlanadi darhaqiqat kunning ilk qismini katta va ahamiyatli ishni ado etishga sarflasangiz kunning davomidagi ishlarni bajarishdagi faolligingiz oshadi shuningdek kreativligingiz ham oshadi va yanada ko'proq ishlarni tugatishga qodir bo'lasiz ko'p ishlarni muvaffaqiyatli amalga oshiradigan kishilarning siri ham shunda ular doim eng birinchi bo'lib eng muhim va qiyin vazifalarni bajarishadi 6 qoida Mashinada ekanligingizda sizga bilim beradigan audio dasturlarni eshting. radiodagi qo'shiqlar befoyda oshqozoningizni sifatli ovqatlarga to'yintirganingiz kabi miyangizni foydali axborotlarga to'ydiring bu mashg'ulot kishining shaxsiy rivojlanishiga juda katta yordam beradi shimoliy kaliforniya universiteti tadqiqotchilarining fikrlariga ko'ra kishilar yiliga 400 yuz kilometrgacha masofaga mashina haydaydilar demak universitetda bir yoki ikki chorak o'qish uchun sarflanadigan vaqtga teng vaqtni mashina haydash uchun sarflar ekanmiz mashinada audio kitoblar va audio dasturlar tinglagan odamlar universitetda o'qigan insonlar egallaydigan bilimlarni egallashga qodir bo'ladilar so'nggi 7 qoida ishlaringiz muhim ekanligini doim yodda saqlang faoliyat tezligingiz oshsin bu vazifani bajargach darrov ikkinchisiga o'ting vaqtni behudaga sarflamang qancha tez harakat qilsangiz energiyangiz shunchaki oshadi shunda ko'proq vazifalarni bajarasiz qancha tez harakat qilsangiz hayotingizni shuncha tez nazoratga olasiz o'zingizni ko'proq seva boshlaysiz bugundan boshlab 21 kunlik aqliy parhezga amal qilishni boshlang agar 21 kun davomida bularga amal qilsangiz hayotingizni o'zgartira olishingizga va'da beraman